Xalifa Xorun ar-Rashid xalq hayotini o'z ko'zi bilan ko'rish uchun shahar va qishloqlarda faqrona kiyinib yurishni o'ziga odat qilgan ekan. Kunlarning bir kuni ana shunday aylanib yurgan payt qo'y va mollar sotadigan bozorga ro'para keldi. U bozordagi savdo sotiqning ahvolini bilish maqsadida u yerga kiribdi. Bozorda savdo sotiqni chetdan turib kuzatibdi. U faqrona kiyingani uchun hech kim uni payqamabdi. Shunda bozorda yurgan to'ladan kelgan baquvvat qassob uning e'tiborini tortibdi. Qassob kelib bir qo'yni ushlab qo'yibdi. U egasidan narxini so'rabdi. Egasi 17 tanga debdi. Qassob: "Qo'yingizning 14 kilo go'shti, 4,5 kilo yog'i bor. Uning narxi 15 tanga xolos" debdi. Va qo'yni olmay ketibdi. Bu savdo xalifaning yonginasida bo'lgani uchun uni hayron qoldiribdi. U navkarlaridan biriga qo'yni sotib olishni, ikkinchisiga qassob ortidan borishni buyurdi. Xalifa Xorun ar-Rashid bozordan qaytgach, o'sha qo'yni so'yishdi. Va qassob aytganidek, 14 kilo go'sht va 4,5 kilo yog' chiqqan. Xalifaning amri bilan qassobni topib kelishibdi va unga yana ikki qo'chqorni ko'rsatib, qancha go'sht va yog'i borligini so'rashibdi. Qo'chqorlar so'yilganidan so'ng qassob aytgan yog' go'sht chiqibdi. Xalifa qoyil qolibdi. Hamda undan dunyoviy va diniy ilmlardan so'rabdi. Afsus, qassobning kallasi bu sohada bo'sh edi. Shunda xalifa debdi: "Ey qassobzoda, nahot hayotni faqat qassobchilikda deb tushunsang. Qani senda vatanga muhabbat, xalqinga muhabbat, nahot halol va haromning farqiga yetmasang?" Xalifa jar chaqirtirib e'lon qilibdi: "Ushbu qassob shuncha zehni, shuncha ilmi bo'la turib, yo dunyoviy, yo diniy ilm olmagani, halol harom farqiga bormagani uchun boshqalarga ibrat bo'lsin deb kelgusi juma kuni uni ostiraman." Hamma bu hukmdan rozi bo'lib odilligini tan olishibdi. Ertasi kuni xalifa qabuliga ikki yosh yigitcha kirib kelibdi. Xalifa ularning xulqu axloqini ko'rib: "Ey, farzanding bo'lsa shunday bo'lsin" deb qo'yibdi. Yigitlar xalifadan gapirishga izin so'rashibdi va ruxsatdan so'ng deyishibdi: "Ey shahanshoh, avvalo bizning bir qoshiq qonimizdan keching. Biz o'limga hukm qilingan qassobning o'g'illarimiz. Otamizdan so'ralgan savollarni bizdan so'rasangiz." Xalifa bolalarini uzoq savolga tutib, ulardagi ilm yetuklikni sezib,
kuchliroq olim kishilarni chorlab, ilm majlisi o'tkazib, bolalarning zehni va ilmiga qoyil qolibdi. Va debdi: sizlarga tasanno, lekin otangizga chiqarilgan hukm hammaga ma'qul kelgan va ko'pchilikka ibratdir. Shunda qassobning katta o'g'li: ey muhtaram jamoa, bola loy, ota va ona kulol emasmi? Bola onadan o'g'ri, qotil yoki aldoqchi bo'lib tug'ilmaydi-ku. Uni tarbiyalovchi ota-ona va tashqi muhitdir. Otamizga chiqargan hukmni otamizga emas, uning otasiga chiqarish kerak edi. Otamiz o'zi ilmsiz bo'lsa ham, bizni shunchalik ilmli, ma'rifatli bo'lishimizga sharoit yaratdi. Otamiz tahsinga loyiqdir, dedi. Xalifa: uzoq sukut saqladi. Va dedi: ey vazir, sen endi iste'foga chiq. Shu bola menga vazir bo'ladi. Davlatimiz kelajagini shu yoshlar quradi. Kelajagimiz shu farzandlarimizga bog'liq. Qassobni mukofotlanglar. Bola tarbiyalashdagi oliy janobligi uchun qassob shunga loyiqdir. Qassobning otasi tirik bo'lsa, olib keling. O'lgan bo'lsa, go'ri ustiga 30 darra uring. Chunki shu qassob ham yoshligida o'ta iste'dodli bo'lgan. Otasi esa unga qassobchilikdan boshqa narsani o'rgatmagan. Ilmni izlamoq beshikdan to qabrgacha farzdir. O'z ma'naviyatimiz va milliy g'ururimizni o'zimiz ko'taraylik. Bizning ham go'rimiz ustiga darra tushishidan Alloh asrasin.